Assalomu alaykum qadrli hamkasblar. Nasr Surxon uchrashuvidan so'ng matbuot anjumanimiz ikkinchi qismini boshlaymiz. Uzoqlarga bo'ling. Assalomu alaykum barchaga xayrli kech. Futboldagi qonun ishga kirdi bugungi o'yinimizda. Chunki yirik hisobda yetishimiz uchun ham, yutishimiz, g'alaba qozonishimiz uchun ham yetarlicha vaziyat yarata oldik. Buni birinchi bo'limda amalga oshirishimiz kerak edi. Urmaganimizdan keyin albatta raqib jamoasi bizning xatomizdan foydalandi. Bu albatta 2-3 ochko yo'qotish. O'sha uchun bugungi o'yindan, yigitlarning o'yindan ba'zi bir vaziyatlarda ko'nglimiz to'lmadi. Marhamat, savollar. Namoz. Bugungi durangga yetaklagan, natijaga yetaklagan jihatlarni qatoriga Sherzodning xatti-harakatlarini ham qo'shish mumkinmi? Albatta, hozir Sherzod o'zi bilan ham gaplashdik. Har qanday holatda ham futbolchi o'zini bunaqa tutmasligi kerak. Bu haqida unga gapirdik. Bu juda xunuk, bu noto'g'ri. Lekin aytib o'tishimiz kerak, ba'zi bir joylarda yozishadi. Nasabga sudyalar yordam beryaptimi deb. Bizning uchinchi o'yindir. O'yinimizni qizil kartochka bilan bir kishi kam bo'lib ko'p o'yinlarni o'tkazyapmiz. Bu haqida hech kim hech qayerda yozmayapti ham. Esalingizda bo'lsa, Dinamo bilan 10-chi minutda qizil olgan edik, Qizil Qum bilan 15-chi minutda qizil olgan edik. Bugun ham bu ancha albatta qiyin raqiblarga qarshi unaqa. Mana shunga qaramasdan biz bir kishi kam bo'lib ham o'yinni o'z tarafimizga og'darishga harakat qildik, ko'proq hujumlarga e'tibor qaratdik. Yana aytish kerakki, o'sha qizildan keyin ba'zi o'yinchilarimizda uyg'onish paydo bo'ldi. Ishtiyoq, o'sha g'alaba qozonish kerakligi. Buni oldinroq amalga oshirishimiz kerak edi. Albatta, Sherzodni bu o'zini tutishini biz qoralaymiz. Yaxshi ish bo'lmadi, chunki jamoani ham, o'zini ham nima deydi? Jamoa uchun og'ir ahvolga solib qo'ydim. Jamoa. Bobur Abduxaliyevni o'zgartirgan sababida biz uchun yaxshi o'yin ko'rsatyapti. Hujumchilardan gol urish talab etiladi Boburda. Agar bugun hisoblasak 4 ga yaqin vaziyat bo'ldi. O'sha uchun biz buni almashtirishga yigitlarni joylashishini maydondan o'zgartirishga majbur bo'ldik. Boburni almashtirganimiz bu biz уже 10 kishi qolganimizdan keyin amalga oshirildi menimcha. O'sha uchun bu pozitsion o'zgarishlar ham kerak edi. Shuning uchun biz 3 ta himoyachi o'tishga harakat qilib, 1 ta himoyachi qoldirdik. 1 ta hujumchi. Ruzuqlarga o'sha ikkinchi taymda mana shunga o'xshash savol bermoqchiman. Men degan savolga yaqinroq. Bir yo'la 4 ta futbolchilarni almashtirdingiz. Sizda rejangiz bo'yicha maydonda nimalar o'zgarishi kerak edi? 4 ta undan oldin ko'rdinglar, bizlar 3 ta o'yinchini almashtirmoqchi edik, chunki ba'zi bir yigitlarda toliqish ko'ringani uchun biz o'sha o'yinda ozgina asvijit qilish uchun ba'zi o'yinchilarni maydonga tushirmoqchi edik. Lekin o'sha qizil kartochkadan keyin biz boshqacha harakat qilishimiz talab etilardi, o'sha uchun bu narsalarni amalga oshirdik. Bu raqib o'yinidan kelib kelgan holda o'zimizda ham o'sha taktik o'zgarishlarimiz uchun shu o'zgarishlarni amalga oshirdik. Endi natija uchun murabbiy javobgar bo'lganligi uchun endi jamoasi hech qachon yengil turdagi taktikani tanlab bermaydi yoki taktik yuzaki qaramaydi. Tushunamiz, hozir o'zingiz ham aytyapsiz, biz avvalroq harakat qilishimiz kerak edi deyapsiz. Ko'rdik, Nasaf xalqaro maydonda yoki liderlarga qarshi o'ynagisi kelganda yoki bor kuchini berganda qanaqa o'ynashini, qanaqa daraja ko'rsatishini. Lekin ko'ryapmizki, Bunyodkorga qarshi yoki boshqa past natijalarni qayd etayotgan jamoalarga qarshi kuchiga qandaydir baho bermagan o'yinlarda qiynalayotgandek tuyulmayapti. Balki ortiqcha baho berayotgandir. Ikkita o'yinda ham hozir ta'kidlagan o'yinlarimizda Bunyodkor bilan 2-0 oldindan borib biz bo'shashdik. И бүгін ham 1-0 dan keyin yana vaziyatlar bo'ldi. Bu balki yigitlarni o'sha hisobda oldinga chiqib qolgandan keyin bo'shashi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Albatta, kuchli jamoalarga qarshi
boshqacha tayyorgarlik, bu jamoalarga qarshi boshqacha tayyorgarlik. Qanchalik siz buni yutqizmang, lekin futbolchilarning ichida bu narsa bo'ladi raqibga nisbatan. O'sha uchun hozir yigitlarga ham bu haqida qattiq gapirdik, chunki har bir jamoani futbolchilarni hurmat qilish kerak maydonda. Bor kuch bilan harakat qilish kerak. O'shandan agar bu narsalarga e'tibor qaratmasangiz, o'sha yo'qotishlar bo'lishi mumkin. Siz kutilmagan natija bo'lishi mumkin. O'sha uchun aybdor deb hech kimni ta'kidlamagan bo'lardik, biz ochko yo'qotdik, lekin biz yetakchimiz, biz oldindamiz, hammasi o'z qo'limizda. O'sha uchun biz bajarishimizga ishonamiz bunga. Rahmat. Rahmat.